Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Mirziyoyev. Sizni o'z nomimdan va barcha o'zbeklar nomidan prezidentlik lavozimi bilan tabriklashga ijozat bergansiz. Sizga Allohning o'zidan kuch-quvvat, sabr-toqat va sog'lik-salomatlik, uzoq umr tilab qolamiz. Aminmizki, O'zbekistonimiz bundan keyin ham rivojlangan, tinch, osoyishta xalqlardan, davlatlardan biri bo'lib qoladi degan umiddamiz. O'zbek o'g'lonlari va o'zbek xalqi siz bilan. Sog' salomat bo'ling. Yana bir bor prezidentlik lavozimi bilan tabriklayman.